Assalomu alaykum hammaga hurmatli obunachilar. Bizani do'konimiz yana eslatib o'taman, Debito Kalaski do'konimiz Katta Qanada depo molda joylashgan. Mana hamma narsamiz bor, mana assortiment bomba. Stulchiklar, elektromashinalar, chemadan kalaskalar qator, transformer kalaskalarning har xillari mana Dovodno avtokreslalar ham naqa perkardinlar ham kelgan. Lüks mumlu. Yani kurtuyla burada. Umumun başkaca. Vela keleskelerinin her hılları bana var. Narsıyla cüdü kop. Yine dokongi sığma yaptı her dönemdeki. Hullas isladı bu tema yine. Ben bu keleskelege, vela keleskelege, belençelege, hadunoklege. Ben bu elektromaşinelege, stulçikle burada mı? Dastasiga O'zbekiston bo'ylab bepul, ya'ni eslatib o'taman, O'zbekiston bo'ylab bepul. Viloyat bo'lsa ham, boshqa viloyat bo'lsa, Surxondaryo, Qashqadaryo, vodiy voha farqi yo'q. Bitta bor bunaqa servis, hech qatti yo'q. Arzon joy bo'ladimi, qanaqa bo'lsa ham hech kim unaqa ishlamaydi. Biz inshaalloh shunaqa ishlashda davom etamiz. Odamlar ishonchini oqlaymiz va odamlar bizning ishonchini oqlaydi. Mana hammaga qulay shu tarif. Bemalol murojaat qurasizlar.